Assalomu alaykum. Ismim Bog'ibek. Ta'lim berish va dasturlash sohalari bo'yicha maydonda tajribaga mutaxassisman. Shu kungacha davlat maktablarida, data ta'lim stansiyasida va Veer kompaniyasida dasturchi bo'lib ishlaganman. Hozirgi kunda ProSkill IT akademiyasida faoliyat yurityapman. Mobil dasturlash ikki turga bo'linadi, ya'ni nativ dasturlash va cross platform dasturlash. Nativ dasturlash bu, misol uchun Android telefonlariga Android yo'li bilan tuzish Java yoki Kotlin tilida, iOS ga esa Swift tilida tuzishga nativ dasturlash deb ataladi. Ikkinchisi cross platform dasturlash. Bu dasturlashda bitta dastur kodi bilan ham Androidga ham iOSga dastur tuzish jarayoniga aytiladi. Bular ichida Flutter ajralib turadi. Nega desangiz, birinchi navbatda bu noldan o'rganuvchilar uchun juda oson qilib yaratilgan va bunda dastur tuzish jarayoni juda oson kechadi. Ya'ni tayyor widjetlar, juda chiroyli qilib yaratilgan widjetlar bor, shulardan olib foydalanamiz. ProSkill IT akademiyasida mobil dasturlash kursimiz ochilgan. Agar sizga ham mobil dasturlash qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu nomerlardan ro'yxatga o'tishingiz mumkin.